Tushda imom ko'rishning ta'birlari. Tushda masjid imomi bo'lganini ko'rish biror narsaga kafillik deb ta'bir qilinadi. Tushda imomni ko'rish yo'lboshchilik, so'zi o'tadigan kishi deb ta'bir qilinadi. O'zining imom bo'lgani, tahoratli holda qiblaga qarab jamoatga nuqsonsiz namoz o'qitganini ko'rgan kishi do'stlarga xiyonat qiladi va bid'at o'qiydi. O'zining erkaklarga imomlik qilayotganini ko'rgan ayol vafot etadi. Biror kishi o'zi tik turgan, jamoat o'tirgan holda imomlik qilganini ko'rsa, u kishining jamoat haqqiga rioya etgani, jamoaning esa uning haqqiga rioya etmagani anglashiladi. Ayollarga namoz o'qitganini ko'rgan kishi qoloq qavmning ishlarini boshqaradi. Tushida o'zining insonlarga imom bo'lgani, ammo Qur'on o'qishga qodir emasligini ko'rgan kishi orzusiga erisha olmaydi. Biror kishi o'zini tomda namoz o'qitayotganini ko'rsa, shahar xalqiga yaxshilik qiladi va bergan puli, sadaqasi, qarzi evaziga insonlar orasida nom chiqaradi. Unutmang, tush ta'birlari bashorat emas, hamma narsani bilguvchi zot yolg'iz Allohdir.